quyidagi funksiyalardan qaysi biri davriy emas? Mana bizga 5 ta funksiya berilgan. Bu funksiyalarning qaysi biri davriy emasligini aniqlaymiz. Dastlab davriy funksiyani ta'rifini esga olamiz. Qachon funksiya davriy deyiladi? Birta fx funksiya berilgan bo'lsa, 0 ga teng bo'lmagan t soni bu funksiyaning davri deyiladi. Agar bu funksiyaning aniqlanish sohasidan olingan ixtiyoriy x soni uchun quyidagi ikkita shart bajarilsa. Birinchisi, x minus t va x plus t sonlari ham berilgan funksiyaning aniqlanish sohasiga tegishli bo'lsa. Ikkinchi shart, fx plus t fx'ga teng bo'lsa. Demak, mana shu shartlar bajarilsa, t soni fx funksiyaning davri deyiladi. Fx funksiyasi esa davriy funksiya deyiladi. Va birinchi funksiya uchun, birinchi funksiya davriy emas. Nima uchun? A'si. Agar davriy deb faraz qiladigan bo'lsak, t musbat son uning eng kichik musbat davri bo'lsin t. Bu holda 0 bu funksiyaning aniqlanish sohasiga tegishli. Çünkü bu funksiyaning aniqlanish sohasi x katta yoki teng 0. 0 berilgan funksiyaning aniqlanish sohasiga tegishli. O halda t davri bo'lsa, x minus t ham uni aniqlanish sohasiga tegishli bo'lish kerak. Ya'ni mana bu son ham, ya'ni minus t ham berilgan funksiyaning aniqlanish sohasiga tegishli bo'lish kerak. Lekin t musbat bo'lganligi sababli minus t manfiy. Manfiy son bu funksiyaning aniqlanish sohasiga tegishli emas. Mana bu tengsizlikni qanoatlantirmaydi. Demak, bu funksiya davriy bo'la olmaydi, davriy emas. Xo'p, endi ikkinchiga o'tamiz. B si. Bu funksiya davriy emas, ha bu funksiya davriy. Masalan, t teng 2π bu funksiyaning davri bo'la oladi. Bu funksiyaning aniqlanish sohasi sinus x katta yoki teng 0. Agar shu shart bajariladigan bo'lsa, u holda f x qo'shu 2π uchun biz sinus x qo'shu 2π ifodani hosil qilamiz. 2π sinus davri bo'lganligi uchun dilzosda sinus x ni hosil qilamiz. Ha, sinus x manfiy emas. Demak, mana bu tenglik bajarilyapti. Bu esa o'z navbatida fx ga teng. Demak, mana bu funksiya davri ekan, bu funksiyaning davri 2π ga teng ekan. Keyingi funksiyaga o'tamiz. S. Dastlab bu funksiyani modul sinus x ga teng ekanligini ko'rsatamiz. Demak, mana bu modulni yozmasak ham bo'lar ekan. Bu funksiya mana bu funksiyaga teng ekanini ko'rsatamiz. Buning uchun ikkita holni qaraymiz. Birinchi hol. X katta yoki teng 0 bo'lsin. Bu holda modul x x ga teng bo'ladi. Shu sababli modul x x ga teng bo'lganligi sababli bu funksiya modul sinus x ga teng bo'ladi. Demak, bu holda mana bu tenglik o'rinli ekan. Ikkinchi hol. Endi x 0 dan kichik bo'lsin. Bu holda modul x minus x ga teng bo'ladi. Modulning tarifiga ko'ra modul x minus x ga teng bo'ladi. Bu holda berilgan funksiyani quyidagicha yozishimiz mumkin. Fx teng sinus modul x teng, hop, bu yerdan yozaylik, sinus minus x. Ya'ni modul x ni o'rniga minus x ni yozdik. Minusni sinusni oldiga chiqarib yozishimiz mumkin. A modul bo'lganligi sababli bu modul sinus x ga teng. A bu esa mana bu funksiyaga teng. Demak, bu holda ham bu funksiya mana modul sinus x ga teng ekan. Demak, shunday qilib berilgan funksiya modul sinus x ga teng ekan. Bu funksiya davriy, bu funksiyaning davri π ga teng. Π bu funksiya uchun davri bo'la oladi, chunki fx qo'shu π teng modul sinus x qo'shu π
teng keltirish formulasiga ko'ra minus sinus x ga teng. Bu esa modul sinus x ga teng. Bu esa berilgan funksiya, mana bu funksiya. Shunday qilib bu funksiya ham davriy ekan. Demak, hozircha a mana bu davriy emas. B davriy, s funksiya davriy. Keyin kelinglar keyingilarini ham ko'raylik. D'siga keldik. Bu funksiyani y teng darajasini tushirish formulasidan foydalanamiz. 1 taqsim 2 1 minus kosinus 2x deb yozishimiz mumkin buni. A kosinusni eng kichik davri, eng kichik musbat davri 2π ga teng. X oldidagi koeffitsient 2 ga bo'lsak, π kelib chiqadi. Demak, bu funksiyaning, ya'ni mana bu funksiyaning davri π ga teng ekan. Y bunu ham xuddi shu formuladan foydalanib, mana sinus kvadrat, bu yerda ham sinus kvadrat qatnashyapti. Biz kub ildiz ostida 1 minus kosinus 2x taqsim 2 deb yozishimiz mumkin. Bu yerda ham xuddi shu yuqoridagi mulohazalarni, mana funksiya uchun o'tkazgan mulohazalarni yuritib, buni ham davri pi ekanini hosil qilamiz. Shunday qilib javob A. A qismida berilgan mana bu funksiya davriy emas. Qolgan 4 ta funksiya davriy ekan.